Qiz bola o'g'il bola kabi bo'lmaydi. Qiz bola ojiz bo'ladi. Qiz bola zaif bo'ladi. Qiz bolaning qalbi nozik, yuragi tez og'riydi. Qiz bolaning ruhiyati zaif, darrov sinib qolishi mumkin. Qiz bola shafqatlidir. Shafqat ko'rishni xohlaydi. Qiz bola marhamatlidir. Marhamatga ehtiyoj sezadi. Qiz bola nozanindir, noz qiladi. Qiz bola asralishni, mashaqqatlardan uzoq bo'lishni istaydi. Qiz bola jannat gulidir. Beni.